Mai e care? Mano, mano, este la dima? Mano, do cono mi chelep? Unu kimin silene stolup, un beşli izin bergen edin. Adaş mi yapsam mı? Man, uşan da sanki pul bergen man ku? Ha? Uşan da, uç mi izim, kaytım topu bir oma gen mandı. Sanki man, beş mi izim yine kaytarı bergen edim. Op gitken edin. Uşan da mana uç mi izim, hakkım sandı, op gitken edin. O'ziga qaytarib bergansan. O'sha o'sha 3000 so'm haqqimmi bu? Ber mana haqqimmi. Ber. Men sendan o'shanda 10000 dollar oldim deb o'ylaganman. Men senga qarzligimni bilmaganman. Yo'q. Yo'q. Mana haqqim o'sha. Mana haqqim berasan. Ber mana haqqimmi dedim. Ber. Ay! Abes mi yapsam mı? Menge kara, sen bana tanı yapsam mı? Esin damı, benden son top getkendin. Min son beremen de pitodin. Ha, esnadım. Neki man esin açış bitkeni diyor. Ne mi esnatma gelsen? Oşan min sonunu kaytarma gelsen. Oşan bana hakım. Oşan hakımı kaytar. Yok. Kaytar, oşan hakımı kaytar. Yok. Kaytar hakımı. O'sha meni haqim qaytar. Iltimos, unaqa qilmalaring bo'ldi, yetadi. Menga qara. Menga qara. Men esladim. Esladim. 2 yil o'tib, 2 yil o'tib menda yana kelgansan. Yana kelgansan de menda yana narsa olgansan. O'shanda 5000 so'm olib ketgan sanda. Oradan 2 yil o'tib ketgan ekan-ku. Qana qilib esliyman. Bo'ldi qilinglar, bo'ldi yetar. O'shani ham ber. Jiddiy bir ber menga o'shani ham. O'shani ham ber. O'sha haqqimni ham ber. Bo'ldi, sotmasqa bich oldingiz-ku. Yo'q. Yo'q, chiqdim. Chiqdim. Balkim manda bu uni haqqi qolib ketgan bo'lsa-chi? U ham mandan haqqini so'rab bo'lsa-chi? Unda nima qilaman? Nima qilaman? Chiqib olganim yaxshi. Chiqib olganim yaxshi. Ber menga haqqimni. Ber o'sha haqqimni. Nega manda shu narsani hayotligimda so'ramagansanlar? Bo'ldi yetar. Yo'q. Yo'q, yetmaydi. Yetmaydi. Yetmaydi, tushundingmi? Yetmaydi. Savobingdan berasan, tushundingmi? Savobingdan ber menga. Ber menga haqqimni. Ber savobingdan. Bo'ldi, yetar. Bo'ldi. Bo'ldi. O'rto! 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 Farhod? Farhod, sanmisan? Man. Hayotligingda. Manda haqqim qolgani. O'rtoq, shu haqqingni so'ra. Omon qolasan, so'ra haqqingni. So'ra. So'ra. Man uni tirikligimda yo kechganmi? Oke. 3000 so'm yo'q ekan, buni ketaroq oling. Qaytib unda ber.